Rustam Mustafa bolalar, bugun Boxy Wood o'ynaymiz bolalar. Mana bunaqa o'yinni o'ynaymiz bolalar mana. Hozir sizlarga hamma bu o'yindagi anaqalarni aytib chiqaman bolalar, mana bunaqa. Yana bego shu bola bilan o'ynaymiz mana bolalar, qaranglar. Mana shu bola bilan biza bugun uylar hamma narsani sizlarga ko'rsatib chiqamiz endi. Давайте ketdik bolalar. Day, kel oldimga. Sakrab turibman. Так, biza u kelguncha mana o'sha bo'ldi, давайте. Qaranglar, mana birinchisi avatar, mana avatar turibdi, mana. Радужный bor, черный, черный, так что. Keyin Rivals, золотой, красивый, o'zim ham bilmayman qanaqa. Nima turibdi? Белый, черно-белый, радужный кошка, крутой bor bolalar. Ketdi deb yozyapti bolalar, ketdik bolalar. Так, mashina hozir создать qilamiz. Mana bolalar, mashinalar qaranglar, mashinalar. Mashinalar kelsak bolalar, mana bu yerda VIPlar, bular VIPlar hammasi mana. Bo'ldi bolalar, ko'rib oldinglar, endi mashinaga o'tiramiz, давайте bolalar, ketdik. Так, bolalar. Bola nima qilib To'xtanglar, to'xtanglar, tushunmadim, tushunmadim. Ha, bo'ldi, bo'ldi, ketdik. To'xtanglar, video olyaptim. Olyapti, mashinani qora qilib olamiz. Balonni rangini kolesa oq qilamiz. Bo'ldi, ketdik. Cho'kking turibdi. Bizani hozir bolalar qaranglar, har xil uylar bor-da. Video olyaptim o'zi, tushunmadim, to'xtanglar. Ha, bo'ldi, olyapti. Mana dom turibdi. Kvartira bor. Kvartiralardan mana shunaqa. A, domlardan bolalar ko'rsatsanglar mana bunaqa. Ko'rdinglar bolalar, endi ketdik bolalar. Uyga deyapti, uyga ketdik bolalar. Uyga haydaymiz. Eyvah, прямой эфир olyapti. Mana bolalar, mana bizani uyimizga keldik bolalar. Qaranglar, qanaqa uylar bor deganga kelsanglar, вопрос mana. Вопрос oson. Qaranglar. Tushamiz mashinadan. Tushamiz, ketdik. Mana bolalar, to'xta. Nima qilib nima qilib nima qilib to'xtanglar, to'xtanglar. X bosamiz. Mana bolalar, qaranglar. Mana. Mana bolalar, shunaqa uylar bor. Uyga, yo'q, uyga to'xta, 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 to'xta. To'xtanglar, tushunmadim. Mana bolalar, qaytdik, uyini o'chirib yubordik. Давайте bolalar. Mana mana xohlaganinglar deb bolalar. Birinchisi uy. Mana. Sizlar xohlagan, to'xta, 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 to'xta. Mana bolalar. Bu bolalar birinchi uy. Mana birinchi uy deb yozamiz. Birinchi uy. To'xtanglar, uy. Mana bolalar, bu birinchi uy. Garaji, mana garaji bolalar. Mashina kichkina garaj bilaman. Mana bolalar, zinadan chiqasizlar. Ke, o'kir. Свет larni o'chirib, pardalarni yopamiz. Ke, o, kir, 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 kir. Ke. U kim bu? O'sha tushunmayapman. Bolalar, qaranglar, hozir u kirishga to'xtanglar, to'xtanglar, tushunmayapman. Mana bu uyga Mana bolalar, давайте uylarni протестировать qilib chiqamiz, свет yoqamiz, pardalarni yopamiz. Bo'ldi. Qaranglar, birinchi pastligi ham bor. Mana qaranglar, стоит у вашей двери. Mana qaranglar. Mana bu yoq, mana yur, yo yur deyapti, yurmaymiz bolalar biza. Xohlaganimiz qilamiz, давайте. Qaranglar, mana bu yoqda narsalar turibdi, mana комната da ovqatlanadigan joylar. Bolalar agar мешать qilayotgan bo'lsa, ozgina sekinlashtiringlar. Bu yoqda basseyn, basseynni kerak ko'rsataman. Так, eshik ochildi. Mana bu yerda так что tushundinglar nimalar borligini. Bola tez-tez uylarni протестировать qilib chiqmoqchiman, keyin o'ynaymiz-da bolalar. Mana bu yerda ham eshik bor. Bu yoq garaj bolalar, manimcha garaj, ha, garaj ekan. Chiqamiz bolalar. Mana kim? Ey, ko'rsin. Bolalar, ana ikkinchi etaj. Blok qil. Yo, yo, bor, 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 bor. Mana bolalar, qaranglar, ana bu yoqda blok kimni blok qiling? A, mana брат nimi? Ha, yo, yo. Tursin, tursin. Короче, bolalar, tushunyapsizlar, mana qaranglar, mana bu yerda кухня lar. Холодильник. Endi basseynga kelsak bolalar, mana basseynda yotasizlar. Mana qilib yotasizlar. Narsalar pishirasizlar. Mana bu yerda o'tirib, ну, nimadirlar qilasizlar, tushundinglar. O'tirish ham har xil usullar bor ekan. Bolalar, bu yoqda kichkina basseyn, katta basseyn, mana bu yerda kichkinasi. Mana bu yoqda o'tirsa ham bo'ladi, o'tirsa ham bo'ladi. Ana ularni chaqiraylik. Kellaring, o'tirlaring, kel. Kel, o'tir. Mana ham kel, kel o'tir. Mana bolalar hammamiz o'tiribmiz, mazza qilib o'tiribmiz. Va turamiz bolalar. Ko'rib oldinglar, endi qaranglar, mana mana pastda mana bunaqa joy bor. Endi bu yoqda tushib aylanib yuraman desanglar, shunaqa ovqat joy. Ha, ketdik, ketdik. Ovqat joyi ko'rsatamiz bolalar rostdan ham. Hop deb yozib yuboraylik. Hop, bo'ldi, ketdik. Mana bolalar ovqat joyi, qaranglar, mana bu yerda narsalar pishirasizlar, mana povar bor, mana bunaqa narsalar. Mana bu yerda kreslo o'tirasizlar, mazza qilib ovqatlanib. Короче, o'tirasizlar. Mana bolalar, bolalar, mana bolalar deb yozyapti. Zo'r joy, ha, zo'r joy, cho'tki joy rostdan ham. Mana bolalar qaranglar, mana bu yerda холодильник narsalar, produktlar olasizlar. Bolalar, hozir sizlarga bitta tort tayyorlab beraman, qaranglar. Bo'ldi. Mikrovolnovkadan narsa olamiz. Возьмите nima? Возьмите nima tushunmadim. Bolalar, tort tayyorlayotganda ovozni o'chirib qo'yaman, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Mana mana bunaqa bizning tortimiz chiqadi, bolalar. Mana bu bolalar o'rtog'im, blok qil, iltimos. Mana bu nima, bratdimi? Blok, mana bolalar, mana bu yerdan blok qiladi, qaranglar, hozir to'xtanglar, blok qilib olamiz. Menga ber qo'lingdagi tortni. Так что bolalar, mana shunaqa to'xtanglar, qo'y mana bu yerga. Ya bolalar, rostdan ham buni blok qilish kerak ekan. Bo'ldi bolalar, uchirib yubordim. Hammani blok qilib tashlaymiz. Чтобы men video otganda hech kim menga mshet qilmaslik uchun, podpисчиklarim mshet qilmaslik uchun. Qani tort? Tort o'g'irlab ketdi bolalar. Mayli, yana ko'ramiz, farqi yo'q. Sizlarga mshet qilayotgan bo'lsa bolalar, videoni o'tkazib yuboringlar. Endi esa bolalar, bolalar ketdi. To'xta, to'xta, ketmadi, ketmadi, ketmadi. Biz narsa tayyorlaymiz. Ukam, jim tur. Bo'ldi, oldik bolalar. Bolalar hozir qayerga ketdi deyotganimni o'zim ham bilmayman, hozir ko'ramiz bolalar. Ana eshik kirolmayapti. Так, bolalar, skinimizni o'zgartirib olamiz. Радужный кошка крутой, to'xta, белый, mana ящик. Ana nima qilyapti, qani? Mana bolalar, sizlarga mana mana shunaqa tort chiqdi bolalar. Shu tort uchun like bosib qo'yinglar. Mana bolalar, stolda yemoqchi bo'lsanglar o'tirasizlar. Ana. Arqamdan ke. Hozir kelaman. Tort olib bolalar o'tirasizlar, maza qilib yeyaverasizlar. Короче, tushundinglar bolalar. Bolalar, bu yoqda mana bunaqa anaqalar bor, bular kimlar? Mana chatlar, detali. Menga hozir eng kerakligi mama, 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 keyin gul. Bo'ldi mana. Gulni nima qilaman desanglar, o'zim ham bilmayman. Fonarni yoqamiz, ketdik. Bu orqamdan kelyapti. Nima qilar ekan, hozir tushunmadim. Day. Bey, berlayam, berlayam bolalar, berlayam bolalar. Ber, to'xtanglar. Svet. To'xtanglar, to'xtanglar, bu cho'moldi. Bu bolalar sizlarga mana bunaqa joylarni ko'rsatib chiqmoqchi bu. Mana bolalar, kelinglar, qaranglar, bu yoqlarda tushundinglar, короче, bolalar, tushundinglar. Mana bu yerda kompyuter o'ynaysizlar. Bolalar, mana bu yerda cho'miladigan xona, mana bu yerda cho'milasizlar, qaranglar. Mana bunaqa qilib cho'milib o'tirasizlar, tushundinglar. Svetni o'chiramiz, o'chiramiz. Qamab qo'ydik. Och. Bo'ldi bolalar, ketdik. Endi sayohat qilamiz. Sayohat deb yozib yuboraylik. Sayohat mashinada. Sayohat mashinada. Ketdik bolalar. Chiqa qol, chiqa qol. Bo'ldi, ketdik. Bola, bizning mashinamiz qani? Ha, mana, mana, to'xtanglar. Ya, bu anu bratni mashinalari. To'xtanglar, qayoqqa sayohat qilamiz bolalar? Qayoqqa? Qayoqqa sayohat qilamiz? Qayoqqa sayohat? To'xtanglar, to'xtanglar. Ar, to'xtanglar, to'xtanglar. Ar. Bu ham mashinaga chiqmoqchi ekan. Davay, davay, chiq, chiq. Da ketdik bolalar. Orqasidan yurar ekanmiz. Hayda. Tezroq hayda, ukam. Haydashi ham tiqyapti boru bolalar. Bola videoni birinchi nima bo'ldi? Avariya bo'lib ketuvdi. Qanaqadir qiz turib cho'q edi. Avariya bo'lib ketuvdi mashina, uchib ketuvdi. Bola sizlarga hozir rang-barang rang qilib beraman. Mana rang-barang. Rang-barang barang. Allam ketdi. O, sariq emas, qora. Bola bu bizani qayoqqa olib keldi hozir shuni? Yo, bu joyi bilaman. Mana shu joyda bola narsa bo'lganda, agar like, podpiska etsa, bossanglar aytaman nima bo'lganini bola. Bo'ldim bola, aytaymi, aytaymi? Qaranglar, mana mashina bor-u, mana mana shu mashinada taksilik qilib yurganman. Bilaman, bu yerga o'xshagan, qaranglar, chiqib olganman-da. Mana, mana shunaqa to'xtab, ichida qaranglar, ichida komfort, вообще komfort, qaranglar bolalar. Mana shu joyga yomon eslayman-da, maktabda emas, Боксиудная средняя школа. Maktab. Maktab. Вопрос. Nima deb yozdi? Keyin orqamdan. Bo'ldi, ketdik. Bola, bu tushunmayman hozir nima qilyapti, daysiz kim o'zgartiramiz. Qayoqqa teleport bo'ldi? Настроение. Maktab o'qiymizmi? Ay, men учитель bo'laman. Hello, Becom. To'xtanglar bolalar. Bola, sizlarga bitta narsa yozyapman. Конечно, uni narsani qilinglar. Hozir. Hamma joylarni kettu bo'lmasan, bo'lmasan. Bola o'qinglar. Bola like, podpiska bos, bipsinglar, biz bipsinglar, to'xtanglar. Like, podpiska bosinglar, bola. To'g'ri o'qisangiz shunaqa. Svet yo'qmi bu yerda? Yo'q. Bola, sizlar uchun ashula aytib beraman, bolalar. Sizlar uchun to'xtanglar. Sizlar uchun ashula deb yozib qo'ymasam, mana bizani chalg'itib bolalar. Endi mana, mana, mana kim xohlayotganlar Gloson bolalar, kim xohlayotganlar ashula. Day, ketdi bolalar. Bo'ldi bola, ashula eshitdinglar. Mana bu nima deyapti, esdan chiqmasin. Ha bola, obuna ham esdan chiqmasin bolalar. Bo'ldi, daychi, bu kim? Hozir day, ketdik, ketdik, ketdik. Ketdik deb yozib olaylik. Bola, endi har kuni shu bola bilan video olaman. Endi qanaqadir bola topib oldim. Bekso, o'zim ham bilmayapman, ketdik. Bekko Sigmami shunaqa. Короче, ketdik, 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 ketdik. Nima deyapti? Servis, nima? Короче, bola chiqquncha biz ketdik. O, chiqay. Bolalar, bitta obuna keyin равно bitta sakrash. To'xtanglar. Bolalar, mana bu yozuvni o'qinglar, bolalar. Bitta obuna равно bitta sakrash. Bo'ldi, bolalar. Mana. Bitta sakrash. Tushundinglar. Ana endi menda nechta подписчик bor? 52 ta подписчик bor. 52 marta sakrayman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16, 24, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. 52 marta sakradim, bolalar. Day, bolalar, подписка, layk bosib qo'yinglar. Bolalar, bo'ldi, shu bilan videoni tugatdik. Hozir, bolalar, ikkinchi qismi ham chiqadi, bolalar, xavotir olmanglar. Boxywoodda ikkinchi qismi chiqadi, bari. Boxywoodda ikkinchi qismi chiqadi, bolalar, hammaga xayr. Yaxshi yotib turinglar.